Mani mehribonim, Olloh berganim, ayasiga beshta olib beraman deb, mana bu tuflilarni to'rtta qilib joylashtirib qo'yganni qarang. Qaysi biri ko'proq yoqdi sizga? Shu. Gullar bo'ladimi, tuflilar bo'ladimi, sumkalar bo'ladimi? O'g'lim faqat menga ravo ko'radida, jonim bolam. Mashalloh sizga. Rahmat, bolam. Hammasi bir-biridan chiroyli. Bu tuflilarni обзор qilmasam, o'g'lim qo'ymas edi. Обзор qiling deb. Shuni olamiz, aya, sanga, sizga ham demaydi, sanga shuni olasan deb terib qo'yganini qaranglar. Do'konimizda juda ham ko'plab modeldagi tuflilar joylashgan, qizlar. Man ishonaman, bilaman, do'konimizga kelganinglarda bir emas, bir nechta modellarini sevib, o'zinglarga olib ketasizlar. Bitta olaman deb bir nechtasini olib ketishinglar mumkin va aniq. O'shaning uchun kelish kerak. Bu chiroyli go'zalliklarni ko'rish kerak o'z ko'zimiz bilan va maza qilib, baraka topib olib ketishimiz kerak. Narx ham, go'zalligi ham zo'r.